Assalomu alaykum. Ushbu video darsda biz sizlar bilan personajimizni qosh qismini ekish orqali davom ettiramiz. Bunday bo'lsa, ishni boshladik. Birinchi bo'lib obyektimizni qosh o'sib chiquvchi face-larni tanlab olamiz va create new description tugmasini bosib, description yaratib olamiz. Va endi guide-larni kiprik yo'nalishi bo'yicha ekib joylashtirib chiqaramiz. Biz asosan qoshning yo'nalishiga qarab joylashtirishimiz kerak bo'ladi.
Hozircha kam gaytlarni ekkan holatda test holatida tekshirib ko'ramiz. Buning uchun density mask bo'yab olamiz va ikki tomonni ham bir xil bo'yashimiz uchun tool settings bo'limidan stroke bo'limiga o'tib, reflectionni x oqi bo'yicha yoqib olamiz. Mana shu qosh o'sib chiquvchi poligonlarni bo'yab olamiz.
va endi qo'shimcha guide-larni ekib chiqib davom ettiramiz. Thank you.